أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فاتحة سورة Makkada nozil qilingan 7 oyatdan iborat. Suraning 10 ga yaqin nomlari bo'lib, ulardan eng mashhuri Fotiha, ya'ni ochuvchi. Qur'oni Karim shu sura bilan boshlangani uchun mazkur nom berilgan. Islom dini ko'rsatmalarining asosini tashkil etgani uchun unga Ummul Qur'on, ya'ni Qur'onning onasi nomi ham berilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Hamd olamlarning Rabbi Allohga kim? U mehribon, rahimli va jazo va mukofot kunining egasidir. Sengagina ibodat qilamiz va sendangina yordam so'raymiz. Bizni shunday to'g'ri yo'lga yo'llaginki, u sen in'om etgan zotlarning yo'li bo'lsin. G'azabga uchragan va adashganlarning emas.